Barcha sohalarda olib borilayotgan tizimli islohotlar natijasida bugun oddiy odamlar bilan doimiy muloqot o'rnatilib, ularni qiynayotgan masala va muammolarni zudlik bilan bartaraf etish, bu orqali hayotdan rozi bo'lib yashashni ta'minlash masalasi davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi. Ushbu mavzu navbatdagi lavhamiz asosini tashkil etadi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi rahbarligidagi Respublika jamoatchilik komissiyasi tomonidan 2 oydan ortiq vaqt mobaynida Yunusobod tumanidagi mahallalarda tizimli ishlar amalga oshirildi. Muloqotlar o'tkazilib, joylardagi kamchilik va muammolarga aniqlik kiritildi. Natijada zarur amaliy yordamlar ko'rsatildi. 63 ta mahalladagi ehtiyojmand, imkoniyati cheklangan, boquvchisini yo'qotgan oilalarning ijtimoiy-iqtisodiy va maishiy sharoitlari chuqur o'rganildi. Ichki yo'llarni ta'mirlash, asfalt yotqizish, sport va bolalar maydonchalarini qurish, uy-joylarni ta'mirlash, kommunal to'lovlardan to'planib qolgan qarzlar qoplab berish masalalari hal etildi. Muammolarning ko'pchiligi uchrashuvlarda ayon bo'ldi. Respublika jamoatchilik komissiyasi bilan bo'lgan ochiq muloqotda mahallamiz aholi ishtirok etdi. Bizning mahallamizda hozirgi kunda 6189 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallamizda bitta 110 o'rinli bog'cha bor. Shunda ali joy taqsimligi sababli 130 bola bog'chaga boradi. Bizning mahallamizda anchadan beri tashlandiq bo'layotgan bir hudud bor edi, 24 sotuvli. Shu masalani hozir ko'tarib iltimos qilgandik. Birinchi bosqichning o'zida hozir jamoatchilik komissiyasi masalamizni hal qildilar. 100 dan ortiq eski simyog'ochlar yangilariga almashtirildi. Yetichinor mahallasida 2 kilometrlik zamonaviy sip kabellar tortildi. Astrobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 51 ta ko'p qavatli uyning elektr energiyasi ta'minoti yaxshilandi. Bodomzor yo'li va Qozi Tarnov ko'chasi simyog'ochlari almashtirildi. Katta Hasanboy mahallasiga transformator nim stansiyasi o'rnatildi. Firdavsiy mahallasi Qo'rg'on 2 tor ko'chasidagi xonadonlarga kanalizatsiya tarmog'i tortildi. Mirzo Ulug'bek mahallasi 1-2A va 70 uylarning issiqlik ta'minoti yaxshilandi. Zamonaviy chiqindi konteynerlari o'rnatildi. Komissiya tomonidan ko'pdan beri salomatligini tiklashga muhtoj insonlarga murakkab jarrohlik amaliyotlari, moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash masalalarida ham e'tibor qaratilmoqda. Shahriston mahallasida yashovchi Orif Obidov Respublika jamoatchilik komissiyasi bilan bo'lgan uchrashuvda turmush o'rtog'ining tayanch harakat a'zolari bo'yicha bir necha yillardan beri davolanib kelayotganiga qaramasdan sog'lig'i yomonlashayotgani, zudlik bilan jarrohlik amaliyotiga muhtojligi, operatsiya uchun moddiy ko'mak zarurligini bildirgan edi. Uning turmush o'rtog'i kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan shifoxonaga yotqizilib, tegishli jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun 18.5 million so'm miqdoridagi mablag' o'tkazib berildi. Minor mahallasi markaz 6 mavzesida istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan fuqaro Emma Morozova jamoatchilik komissiyasi bilan ochiq muloqot chog'ida taqdir taqozosiga ko'ra yolg'iz nabirasi uning qaramog'ida qolgani, ayni kunda nabirasi og'ir kasallik tufayli xorijda davolanish va jarrohlik operatsiyasiga muhtojligi uchun moddiy yordam zarurligini bildirdi. Unga kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan 50 million so'm miqdoridagi moddiy yordam ko'rsatildi. Tumandagi 7 ta mahallaning 37 ming nafardan ortiq aholisiga xizmat ko'rsatadigan 54 sonli oilaviy poliklinika 90 million so'mlik so'nggi rusumdagi zamonaviy ultratovush tekshiruvi apparati bilan ta'minlandi. Endilikda nafaqat poliklinikaga keluvchilar, uy sharoitida tashxisdan o'tish va davolanishga muhtoj bo'lganlarga ham o'z uylarida sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratildi. Bizani poliklinikamiz 7 ta mahallaga xizmat ko'rsatadi. Shundan 37 ming aholiga xizmat ko'rsatamiz. Qariyb 5 yil davomida 54 oylik poliklinikada UZI apparati mavjud emas edi. Bunga muhtojlik juda katta edi. Respublika jamoatchilik komissiyasiga murojaatimiz bilan shu muammoni ko'tarib chiqqan edik. O'zbekiston Respublikasi kasaba uyushmasi tomonidan 54 oylik poliklinikaga 90 millionlik UZI apparati topshirildi. Bundan aholimiz hamda mutaxassislarimiz juda xursand. Yunusobod tumanidagi mahallalarda yashayotgan uy-joyga muhtoj fuqarolarning muammolari hal etilib, amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Bog'iboston mahalla fuqarosi Durdona Otamuhammedova Respublika jamoatchilik komissiyasi bilan bo'lgan uchrashuvda 2 nafar farzandini o'zi tarbiya qilayotgani, qarindoshinikida yashab turgani sababli uy-joyga muhtojligi, imtiyozli kredit asosida uy-joy olish maqsadida ko'p marotaba tegishli tashkilotlarga murojaat qilgan bo'lsa-da, masala yechilmay qolayotgani bo'yicha amaliy yordam so'rab murojaat qildi. Respublika jamoatchilik komissiyasi ko'magida bu muammo ham hal etildi. 2 ta farzandim bor, lekin turmush o'rtog'im jinoyatchi bo'lganligi sababli men o'z xohishim bilan
turmushdan ajrashdim. Akamnikida yashayman. Shu bois bir necha marotaba kreditga joy olishim uchun kerakli joylarga mutaxassislarga borib murojaat qilganda, navbatim kelgan opa, sizning oylik maoshingiz yetmaydi, yolg'izsiz deb rad etishdi. Bog'chada psixolog mutaxassis bo'lib ishlayman. Ikkita farzandim voyaga yetmagan. Akamnikida bir xonada alohida ro'zg'orim alohida bo'lib, ko'chadan ehtiyoj berishgan, ko'chadan kirib chiqaman. Jamoatchilik komissiyasi bilan bo'lgan yuzma-yuz muloqotda men shu uy-joy muammosi borligi hamda uy-joy muammosini kredit tomonlama olmoqchiligimni murojaat bilan aytganimda, prezidentimiz tomonidan kreditga uy-joylar berilishi mumkinligi, uy-joy olishi mumkinligini tasdiqlashdi hamda xudo xolasa ikkita farzandim bilan alohida-alohida xonalari bilan, o'g'lim qizim alohida xonalari bilan yashashga amaliy yordam beramiz deb aytishdi. Jamoatchilik komissiyasi nafaqat joylardagi ijtimoiy-iqtisodiy va maishiy muammolarni bartaraf etish masalasida, balki aholi, ayniqsa yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish, bugungi o'zgarishlarga mos ravishda ularning ongi va dunyo qarashini kengaytirish, oilalardagi ma'naviy muhitni yaxshilash hamda sog'lom turmush tarzi barqarorligini ta'minlashda ham tizimli ishlarni olib bormoqda. Muloqotlar davomida islohotlar natijasida xalqimiz turmush darajasi ortayotgani, odamlarning ertaga emas, aynan bugun yaxshi yashash yo'lida katta ko'lamdagi yangilanish va islohotlar amalga oshirilayotgani, oddiy odamlarning hayotdan rozilik darajasi ortayotgani aholi tomonidan e'tirof etildi. Islohotlar odamlar dunyoqarashini o'zgartirayotgani bugun haqiqatga aylanib bormoqda.